davriy sistema va davriy qonun 59 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 58 test ruscha to'plam bo'yicha Xo'p. yadro reaksiyasi berilgan uran 92 tartib raqami va massasi izotopi qaysi izotop ekanligi aytilmagan ya'ni noma'lum massali izotopi reaksiya bo'yicha 3 ta beta minus hosil bo'lyapti va to'rtta alfa zarracha ishtirok etyapti reaksiyada ikkiyu 4. ho'p buyerta minusni minus nolligini bilamiz ya'ni zaryadi minus 1, massasi esa nol gammani yozib o'tirmayman chunki massasi ham zaryadi ham 0. deyarli massaga va zaryadga ega bo'lmagan zarracha gamma va noma'lum bo'lgan element hosil bo'lyapti ushbu noma'lum elementni massasi m demak zaryadi z degan. ho'p uran atomi tarkibidagi neytronlar sonini hisoblashimiz kerak noma'lum element kerak emas ho'p endi yadro reaksiyani ta qoidasini aytib o'taman mana shu qoidalar bo'yicha ishlaymiz birinchi qoida yadro reaksiyasida ishtirok etayotgan zarrachalarning massalari massalari yig'indisi reaksiya natijasida hosil bo'lgan zarrachalarning massalari yig'indisiga teng bo'lishi kerak demak reaksiyaga kirishayotgan va hosil bo'layotgan mahsulotlarni massalari teng bo'lishi kerak degan qonunday bu xuddi ho'p e, reaksiyaga kirishayotgan demak zarrachalarni zaryadlari yig'indisi demak zaryadlar yig'indisi va reaksiya natijasida hosil bo'lgan moddalarni zaryadlari yig'indisi teng bo'lishi kerak zaryad ho'p endi oxirgisi reaksiyaga kirishayotgan moddalar tarkibidagi neytronlar soni va reaksiya natijasida hosil bo'layotgan moddalar tarkibidagi neytronlar soni teng bo'lishi kerak qarang buni aytmasam ham shunday bilish mumkin edi o'zi chunki massadan zaryadni ayirsam nima qoladi agar massa degani bu ya'ni atom massa zaryad bu protonga teng to'g'rimi neytron qoladiku o'zi agar masalan protonni ayirib tashlaydigan bo'lsam buni yoki protonlari teng deb aytish ham mumkin zaryadlari emas to'g'rimi chunki zaryad bilan proton tengku bir biriga hop massani bu yerda demak nisbiy massa ekanligini aytganimni tushundizlar demak nisbiy massadan protonni ayiradigan bo'lsam neytron qoladi demak massalar teng bo'lsa zaryadlar teng bo'lsa bularni ayirmasi ham teng bo'lishi kerakda tə, neytronlar to'g'rimi ho'p x atomining neytronlar soni uran atominikidan yigirma ikki taqsim uch foizga kam demak agar uran atomini yuz foiz deb oladigan bo'lsak uni yigirma ikki taqsim uch foizi yigirma ikki taqsim uch foizi demak x atomi tarkibida yo'q tasavvur qilyapsizmi uran agar hammasi hamma neytronlar mana shuni tarkibiga o'tgan bo'lsa ya'ni neytronlar teng deb aytdik uranda işte nechta neytron bo'lsa hammasi bu elementlarni tarkibiga o'tgan demak yigirma ikki taqsim uch qismi bu x elementga o'tmay qolgan qolgan hamma qismi o'tgan demak 22 ikki taqsim uch qismi mana bu ikkita zarrachani tarkibiga o'tgan neytron Xo'p, beta da neytron bormi degan savol tug'iladi Beta bettani tarkibida neytron bo'lmasligi mumkin balkim lekin neytron deganda de biz nima tushunamiz massadan protonni ayirganimi massasidan protonni ayirib qo'yamiz zaryadini ayirib qo'yamiz shunchaki massadan zaryadni ayirib qo'yamiz va buni neytron deb qabul qilib olamiz ho'p betta zarrachani demak neytronini topamiz nol minus minus bir ikkita minus plyus bo'ladi va bir chiqadi bu yerda ko'ryapmiz uchta betta zarracha ishtirok etyapti agar bitta betta zarrachada bitta neytron bor ta deb tasavvur qiladigan bo'lsak 3 uh, uchta betta zarrachada uchta neytron bo'lishi kerak alfa zarrachani neytronni topish 4 emas 2 ikkini ayirib qo'yish kerak alfa zarracha uchun neytron demak alfa zarracha uchun 4 to'rtdan ayirish kerak 2 ni. bu yerda 2 ta neytron chiqadi 4 ta alfa zarracha uchun esa 8 ta neytron bo'ladi ikkalasini qo'shadigan bo'lsam 11 ta neytron demak 11 ta neytron ushbu zarrachalarni tarkibida bor Xo'p. mana bu 22 ikki taqsim uch foizi mana shu 11 ta neytron bo'ladi o'n birta neytron bo'ladi manga hammasi kerak yuz foizi ya'ni yuz foizi bu uranni neytronlari soni shuni topishim kerak ho'p bu yerda yigirma ikki taqsim uch turibdiyu mana bu o'n birni o'n birni xuddi shu demak kasr ko'rinishiga ketirsa ya'ni yigirma ikkiga ketirsa bo'ladi ya'ni mana bunaqa qilib yozib olsam bo'ladi o'n birni yigirma ikki taqsim ikki deb 22 ni 2 ga bo'lsam nechi chiqadi 11 chiqadi-ku. mana shu kasr ko'rinishda yozib olsam bo'ladi bu yerda endi nima qoldi qarang 100 ko'paytirilgan 22 ikki taqsim ikki bo'lingan 22 ikki taqsim uch ya'ni bu yerda 22 ikkilarni shunchaki nima qilib bo'ladi. bo'ladi olsak bo'ladi demak 100 ko'paytirilgan 22 ikki taqsim ikki bo'lganda yuz ko'paytirilgan 22 taqsim 2 bo'lganda va mana bu, bu songa bo'lish kerak bo'lganda teskarisiga ke ke qilib 3 taqsim yigirma bo'lib ko'payadi shunda 22 ikkilar qisqarib ketadi o'sha uchun buni shunaqa kasr ko'rinishiga keltirdim bu yerda demak 300 bo'ldi 300 ni endi 2 ga bo'lishim kerak 2 ga bo'lishimga to'g'ri kelyapti bu yerda 150 chiqadi 150, demak 150 bo'ldi a javobda 150 degan javob bor ko'ryapsizlar x elementni topib o'ytirmadim, demak uranni massasini topib o'tirmadim shunchaki neytronlar teng degan qonundan foydalandim agar neytronlar teng bo'ladigan bo'lsa 22 ikki taqsim uch kam foizga kam bo'ladigan bo'lsa mana shuncha foiz bular tarkibiga o'tgan bo'lishi kerak neytron va bular tarkibidagi neytronlarni topish mumkin yonidagi koeffitsientlari ham berilgan bu ikkita zarracha. shundan foydalanib neytronni topdim bu neytronni shu foizga tenglashtirdim va 100% hammasi bu uranni hamma neytronlari bo'ladi 150. demak masalani ishlanishi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman